Akalar, bu nimani zaryadka porti deb o'ylaysizlar? 100 tonnali avtokran XMG dan 410 kilovatli elektrический dvigatel bilan jihozlangan. Sirlamizning uzunligi 53 metr. XMG dan 26-yil zavodda. 3 xil rejimda ishlatsanglar bo'lar ekan. 3 xil rejim to'liq tokda, gibrid holatda yoki bo'lmasa ko'chadan kabel ulab ishlatsanglar ham bo'lar ekan. 30% dan 80% gacha zaryadkani 30 daqiqada, bыстрый zaryadkada o'sha 30 daqiqa. Agar uyda ham zaryadga qo'ysa bo'lar ekan, 6-8 soatda porti bor. Uyda ham zaryadga qilsanglar bo'ladi, ko'chada ham. Juda ham ajoyib. Mana texnologiya Xitoyda o'zi gibrid dvigatelli avtokranlar. Bularning ham ligotasi menimcha ancha yumshoqroq chiqadi. Bilasizlar, hozir O'zbekistonda bojxona to'lovlari juda ham baland. Dizelniyligi. Menimcha bilmayman, lekin agar ma'lumotingiz bo'lsa, shu gibrid dvigatelli avtokranlarga rastamoshga necha pulga chiqadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, hisoblab beramiz. Yozib qo'ysanglar Telegramdan. Bu yerda 100 tonnali